O'zbeksizlar aka? Yo, Qoraqalpoq. Qoraqalpoq. O'zbekchani bilasan? Ho'p. O'zbekcha qo'shiqlardan ham aytib turasizlarmi? Ho'p, amalqa. Aytasizmi o'zbekcha qo'shiq? Ho'p. Biz so'ragan qo'shiqlarimizdan aytib turasizmi? Qani bu? Mana bu qo'shiq. Yo'q. Bilasanmi aka? Bilmaysan. Men ham qiziqaman da gitara chalishga. Endi bu qiladigan ishimizni bundan tashqari gitara ham chop beraman, qo'shiq aytaman. O'zing bir chol harakat ko'rsang bo'ladi. Chet bilasan ma gitara? Undan keyin harakat qilamiz. Chet qilma. Rahmat aka. Peshonamga taqdir bergan yuragimni avvor etgan ota begim deya kutgan siz o'sha bu. Siz o'sha bu. Peshonamga taqdir bitgan yuragimni obgor etgan ota begim deya kutgan siz o'sha bu. Siz o'sha bu. Shuram mavzisi zo'r. Gap yo'q. Yoqdimi aka? Zo'r. Mavzis. Ororada shotiramiz, biz ham qiziqamiz aka. Mayli, charchamanglar ijodingizga omad. Sog' bo'linglar.